sanmayı birle yuvuşunu közlen, yokluğda can birle şaraptan söylen, kıyamet günü de tapmak bulsengiz, mayhana tuprağın tübüden izlen, ey maysen maşukasen men senge şeyda, şunday içemen ki olsam ul şarap, hıdı mazarımdan çıksın gürkürap, hımarı yelesi kabrim başıdan, isi ilesin, aylesin harap. Rahmet Reis bu söz birgen üçün hamelerinize mene şimdi yaş kıldır, yetkesin. Barman. Aziz asırımızın, aziz anları, aziz anlarından söyleydi kadarın, fırsat kıymetleri şahs atırlarla, bize mahçakıdır, ömür daftarın. Selamun aleyküm Nasreddin Aka, Murodjon Opa, o'g'illaringiz yaxshi ishlab yuribdi. Xavotir olmang, hammasi joyida. Sanjarbekni ham jo'nating. O'zim ish topib beraman, va'da beraman. Voy o'rgimchak pavuk. Bizda o'rgimchak odam deyishadi. Nima farqi bor pavukmi, mavukmi? Farqi shundaki, pavuk ham o'rgimchak. O'rgimchak ham pavuk. Ali xo'ja xo'jali. Sen yig'lama. Ko'zda yoshing ko'rish uchun kelganim yo'q. Sen yig'lama. Bobo asqma. Davala! Zereksam ko'cha kuyda yolg'iz o'zim aylanaman. Bitta savol qiynaydi, men qachon uylanaman? Tog'ajiyam to'y qilyapti, xotinlarni boy qilyapti. Kiyga mehmon choy qilyapti, men qachon uylanaman? Mana yoshim o'tib qoldi, xotin og'im mashina oldi. Aytilmagan bir gap qoldi, men qachon uylanaman? Jonga tegdi bo'ydoq yurish, qiz poylab ko'chira turish, uyat endi serial ko'rish, men qachon uylanaman? Zordan zoram uylandi, ko'zi ko'ram uylandi. Hamma joram uylandi, men qachon uylanaman? Sherim hali cholasi bor, men tengilar bolasi bor. Ba'zi juralam ikki tonasi bor, men qachon uylanaman? Sinfdoshlar tiyib ketdi, yurak bag'rim kuyib ketdi. Yetmoq nima, bo'y ham yetdi, men qachon uylanaman? Xullaydi bir xonam, sho'rmi deyman peshonam. Xudo qarashdi bo'ylanim, men qachon uylanaman? Hamma xotin ol deydi, kalsha sabzi sol deydi. Otam esa mol deydi, men qachon uylanaman? To'yga borsam kuyaman, qachon kastim birib kiyaman? Uylanmasam yerga tiyaman, men ham endi uylanaman. Kevin, das ist einfach so dumm. Das ist das Blödste, was ich seit langem gesehen habe. O'ndan bir deb ko'ribka. O'ndan bir? O'n mana. Hisobla. 10 ming so'mni sana, 10 ming so'm sana. Sana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pulni sanash bilasan ekan. Ber. Shundan endi bir deb tasha. 10 ming. 10 mingdan 1000 deb tasha. Nechi pul qoldi? 10 mingdan aytsak. Nechi pul qoldi? 10 mingdan 1000 so'mda ayirtasang, 10 ming so'm mana. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Endi shundan 1000 so'mda ayirtasang, nechi pul qoldi? 15. 15 ming? Yo, managa. 5 ming. Mana do'stlar, svetoforga ham yetib olishibdi. Lekin bu Jiguli emas, Jiguli kuchli chiqibdi lekin. Oh, hello, my name is Doniyor. I'm fine, thank you. Yes, Instagram много подписчики там. Bir bala. Nima deyapsan, kam? Hozir. Xo'sh. 1
2 3. Xotinimni sevaman, menga juda yoqadi. O'zi ishlab pul topib, o'zimiz boqadi. Qo'li qattiq, lekin uxlamasam urmaydi. Qizlarga qaramasam, vahshi meni urmaydi. Ibat desa hammani qoldiradi yurida. Shopir bo'lib ishlayman, qaynotamni qo'lda. Shu xotinni bergan kap tuyuda yuraman, o'zim uni uyida propiskada turaman. Chaqmoq chaqmayib keltakasin qulaman. Chap yuzimni ursa u nozim yetib turaman. Yurak degan qabilga telefonimni qo'yaman. Impretisa qo'yib olib, o'yin tushib berganman. Qaynonam kelib ketibdi, xotinimni aynatib, quruq kelsa uyimga rotin berar qaynatib, xomish bo'lar bazirar, sochim oqib sarashib, senga esa turibdi mo'ylovlaring yarashib. Oh, 60 yoshda. Aha, 60 yoshda. Алып шастай анаңа. Спорт тенесін алып қуанып атқан кездегі. Жасаған дейсің ғой. Аха. Видео отырып тұрмын. Алып шас машиндер керек болса. Хоппа. Мәсі. Алып шаста істейтіндерің бар ма осылай? Мен явын істей алмайым енді. А, еді. А, алып шаста маған істеу қайда оны? Rossa yoktu. Ama fakir prima.